Assalomu alaykum, azizlar. Mana bugun biz elimiz suygan san'atkor, prodyuser Said aka Muxtorovni xonadonlariga tashrif buyurganmiz. Assalomu alaykum. Ey, xush kelibsizlar, xush Yaxshimisiz, aka? kelibsizlar. Qalay? Tinchmisiz? Tinchmisiz? Salomatmisiz? Alhamdulillah. Ishlar bilan charchamasdan yuribsiz. Allohga Xalq shukr. xizmatida. Ha. Rahmat. Gap, ey, To'lg'injon. Ha, bu yoqqa ham qarang, oching paranjini. Ya. Bu kishi usta. Eng zo'r. Top master. Ha? Bilib olinglar. Tomoshabinlar, bilib olinglar. Mana bizda hovliga bu dachaga o'xshaydigan hovli. Lekin ozgina mayda chuyda ishlari borligi uchun biz To'lqinjonni va top masterni chaqirdik. Osongina ishlarimizni bitkazib, chiroyligina o'zini joyiga, ha, o'sha Koreyadan olib kelingan o'sha man degan haligi, nima deydi, kravatlarni ham сварка lab, mana hozir сварка qilyapsizlarda. Qarang, ey, qo'li gul usta, top master. Qani, top master, labbay deb yuboring. Top master. Ana, ey, shuni bilib olinglar. Top master kompaniyasiga albatta minnatdorchilik bildiramiz. Top master kompaniyasiga murojaat qiling. Hamisha ishlaringiz bitadi va sifatli bitadi. Top master kompaniyasi.